Akalar, men yaqinda 70-75 shopirlari mashinani yomon minar ekan deb maqtabmanu, 90-95 shopirlarni bilmovdim ekanda, bilmasdan aytib qo'yibmanda. Mana yaqinda men Xorazm bilan Qoraqalpog'iston, Nukusga bordim, o'shanda bildim. 90-95 shopirlarni 90-95 foizi 90-95 benzin quyar ekan, ishoninglar. Endi u Xorazm Nukusdan Toshkentgacha 1200 kilometr ekanda, akalar. Sizlar uxlaysizlarmi dedim, 14 soat mashina minish kerak ekan. Qachon uxlaysizlar desam, uka deydi, biz shu svetoforda qizilida uxlab olamiz. И keyin ana пешеход ga to'xtaganda uxlab olamiz deydi. A unaqada yuki bo'lmaydi desam, bizga 30 sekund, 40 sekund yetadi. Agar bir kattaroq svetoforlarga to'xtab qolsak, bir 50 sekundlik svetoforlarda hattoki biz tush ko'ramiz deydi. Qo'ysangizchi desam, 50 sekund uxlaganda ko'rgan tushini bitta akamiz 50 minutda aytib berdi, ishoninglar. Yomon ekan. Xorazmga borganda shu Xorazmning milliy taomlarini yedim, gap so'z yo'q. Tuxum barak, qo'tir barak, yumurta barak, kadi barak, go'k barak, og'iz barak, barak degan hamma ovqatlarni yeb chiqdik. Ayniqsa ana Xivaga borganda Xiva ichchan degan ovqati bor ekan, mana chopqini o'zida mana chopib, chopib, chopib pishiradigan ovqati bor ekan, xom go'sht kelar ekan, chopilgan. O'shaqa ovqatlarni ham yeb keldik. Lekin Qoraqalpog'istonda ovqatlariga gap yo'q. Besh barmoqqa olib borishdi borganimizda baliqdan 99 xil ovqat tayinlanar ekan. Hattoki Mo'ynoqda shu baliqdan 99 xil ovqat tayinlanadigan festival bayramlari bor ekan, boru. Вообще maza qilib bordim. Xorazm, Nukus mehmondorchilik, odamlarni samimiyligi, вообще gap so'z yo'q. Meni o'zlarini milliy kiyimlari bilan, sovg'alar bilan siylagan nukusliklarga alohida rahmat. Undan tashqari men Nukusda bittasini, to'g'risi endi aytmoqchi emasdim, sevib qoldim. Unga ko'nglim tushdi. Ismini endi hozir o'zim atay uzoqlashgandan keyin aytyapman. Ismini bosh harfi K, to'liq ismi akalar Qoratog'. Akalar, Qoraqalpog'istonda esdalik. Biz bu bilan bir-birimizni sevib qoldik, lekin bilasizlar, haqiqiy chin sevgilar hech qachon bir-biriga yetolmaydi. Biz ham shunga qaror qildik, bir-birimizga yetmaymiz dedik. Faqatgina masofadan sevishib yuramiz. Xullas, sog' bo'linglar, 90-95.